Assalomu alaykum hammaga. Tuzumsizlar, ahvolimga e'tibor bermisizlar? Ertalabdan beri uyda uborka. Xo'jayinim pilisos qilganlar, men gazlarni yuvganman, changlanarkanman. Xullas, oyjonni kollektivlari, ya'ni maktabdagi o'qituvchilar ko'rgani kelishyapti. Mazalari yo'ligiga. O'zingga o'zing qilding, dedi. Kecha istoriya qo'yudim. Butun xalq bildi oyjonni mashina urib ketganini aytyaptilar. Men hech kimga aytmadim, lekin deyaptilar. Xullas, mayli, hammasi yaxshiligi, oyjon shunaqa kamtar odatlari bordek. O'shaning uchun hech kimga aytmaganlar. Qaysi urib ketganda bizga ham telefon qilmaganlar. O'shaning uchun mayli, yaqin anaqa xolajongilarga ham aytmagan bo'lsalar, как раз bilib olishdi. Mana bugun hamma telefon qilib, voy, kelining yaxshi ham shu istoriyasida aytib turadi yengilliklarni. Indamaysanmi deb ancha xola-xola so'rab olishdi bir-biridan. Xullas, satr seni bo'pti boshlari. Urib ketgandan epika. Boshlaridan satr seni bo'lganlar, pishxotdan o'tayotgan bo'lganda ishqilib davoyim yo'q deb anaqa qilganlarda 16 tekshirar ekanda, faqat avariyani Jikovskiy 16 shunaqa davlat bolnitsalari tekshirar ekan. Neurohirurg xirurgitski bir bola, короче, undan keyinchasiga borsa bo'lar ekan. Unazinchini bergandan keyin, xullas, xo'jayinimlar bilan 16 ga borishganda 16 degani 02 qilib olgan. Endi so'raydi, nima bo'ldi? Mashina urib ketgan deganda 02 qilib olgan. Borib keyin kamerani ko'tartirishgan. Davoyim yo'q deb turishgan paytda xo'jayinimlar u epikani kamera orqali o'sha urib ketganda qanaqa qilgan ishini ko'rib, battar jahllari chiqdi. O'zi davoyim yo'q deb turdilar. Keyin endi u odam telefon qilib, "Okey, iltimos, yo'q, mendan qotdi, baribir satr seni bo'ptilar. Bansiga yotinsam yo'q. Qo'y, kerak emas." shunaqa qilyaptilar deya. Bu dunyoda ikki xil odam bor, qaranglar. Mashina urib ketib haqiqiy satr seni bo'lgan odam, yubanisiga yotmayman, davoyim yo'q, uyda davolanaman deb uyda o'tiribdilar. Sinimni to'ydan oldim, bir kun oldin uyushtirilgan bitta hijobli ayol bilan urushib ketganimizda qulim uchun deb qizmaganman, satr seni bo'lgan voy deb ikki oychasida yotib chiqdi. Tavba, hammaga xudoyam o'zini qilig'idan kelib chiqqan holda ajrini beradi dedi, mukofotini ham ajrini ham beradi dedi. Hali ham o'sha ishimiz cho'zilib yotibdi, hali ham rovdida yotibdi. Xullas, shunaqa gaplar hozir o'ylab kulyapman, oyjon. Anunga qulim uchun tek qizmasdan satr seni qilib qo'yadik. Sizni mashina urib ketsa ham, satr seni bo'lsangiz ham, yo'q, yaxshiman deyapsiz deb kecha gapirsam, qo'yur, anaqa. Baribir xudo ko'rib turibdi hammasini deb shunaqa dedilar.